Yo, boshingizning sizlar bilan ayol joylar borlar. Bugun video sizlar bilan maza qilib, mana Sayil uz bilan parkur o'ynaymiz. Salomlashib qo'ying, Sayil. Video pauza bo'ladi. Sababi sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lmayapsizlar. Nimaga obuna bo'lmayapsizlar? Axir kanalimizda yaxshidan yaxshi kontentlar chiqyapti. Iltimos obunachilar, bizning kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va biz juda ham tez 1K obunachiga erishishimizga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Endi esa videoni davom ettiramiz. Hamma salom bo'ladi. Sizlar bilan men Sayil bo'ladi. Bugungi videoda Elt Boy bilan video olamiz parkurda. Qiyinmi yo'qmi bilmaymiz. Bilmaymiz, o'zimiz endi Harakat qilib o'rgatdik. ko'ramiz o'tishga. Ha, Birinchi men boshlab bersamchi. ha, boshlang. Aman. Boshlang, bo'ldi, boshlang. Mana. Oppa. Mana Oppa. karta kommentariyada anaqada kanalda bo'ladi. Xo'p, bemalol o'tkazsanglar bo'ladi. Xo'p, u yog'iga qanday o'tdingiz? U yog'iga. To'xtab turing. O'zi men har doim mana shu o'tolmayapman aka. Mana hozir bolalar sal kartada nuqsoni mavjud ekan. Necha o'zimiz odam qilib olamiz. Ana, ana, ana. Oppa, o'tdim, o'tdim. O'zi biz yoshligimizda buyuk parkurchi bo'lganmiz, to'g'rimi? Yondan sakrab, yondan sakrab mana shunga ilib olay. Ha. Voy, falakat. Qiyin, qiyin. Anchagina qiyin ekan. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. No, biza kontent qilyapmiz. Kontent qilyapmiz bo'ldi. Ye, falakat. Sayilni ham Kontent kanali. qilyapmiz. Qanaqa kontent? Qanaqa kontent bilmaymiz. Sayil kanali kommentariyada bo'ladi. Описание qo'ya olmayman. Sayil to'g'ri tushunasiz, yangi kanal qo'ysam ссылка si o'chib qoladi. Asab o'sha o'tolmayapman mana. Qarang, qarang. Hozir oppa. To'xtang, man borib olaydi. To'xtang, hozir man borib olay. Keyin ko'rsatasiz. Bolasiga ko'rinmay turgan sababi biroz muammolar bo'lyapti. Ha. Sal Oldinga skini to'g'ri zo'r. qo'yib olay. Sal skini juda ham chiroyli ekan. Juda ham chiroyli. Alex nima? Ko'ryapsizmi? Da, Qarab. ko'rsating. Mana qarab turing. Sakrab, o'ng tomonga qarab ochish kerak edi buni. Xuddi mana bunga o'xshaydi. Bo'lsa sakramasdan keyin o'tib ketasiz u tomoniga. Ha, demak, undoq ilish anaqasiga ilinib olishim kerak. Ha, bo'ldi. U yog'iga yurib o'tib ketaverasiz. Yurib o'tib ketaverasiz. Mana. To'xtang, yog'iga o'tib olay. Yo'q, balkim Sakramay, sakramasdan yurib o'ting. Mana sakrab o'tdim men qizi, ko'ryapsizmi? Voy, yog'iga qanday o'taman? Bitta tushib ketsa shunaqa alam qiladi. Sal yog'iga. Spam point qo'yib olaylik, mana shu bo'lmasa. Yo'q, spam point bor, mana bu yerda turibdi, mana olmani yonida. Qani ket, faqat yiqilmaslik kerak edi buni. Qani sakrayman endi men. Sakrab ko'ring. Bilmayman. Parkur man topmadim dedi. Voy! Ana chap tarafda discounter degan joyda qarang, necha marta o'lgan ekan. Karta yaratgan odam. 16 marta o'libman. Yo'q, uni tepasida necha marta o'lgan qarang. Voy, falakat, 18 ming nima? Kartani sinashga 83745 ta. Ha, o'shada kartani sinash uchun o'laverganda u ham. O'lish sekin ekan deb. Kartani sinash uchun ham shuncha marta o'ladim. Men odam degani. Ya, u sakrab ko'rganda, ani keyin oxiri o'lish joniga tegib, pastga bedrock emas, anaqa baryer qo'yganda, keyin baryer o'chirish esdan chiqib qolgan. Ha, u ana miyangizga qo'yadi IQ million. Ha, o'shada. O'zi IQ bizda million. O'lish bo'yicha jahon rekordi marta bizga Guinness rekordlar kitobiga Biz bekorga survival, survival emasmiz, oynalar sindirsamchi. Biz выживание qilyapmiz qadek. Parkurdagi. Nima? Muhimi biz bizni maqsadimiz o'tish bu yerdan-ku. Ha, bizga qoida yo'q-ku. Ha, bizga qoida yo'q-ku. Biz bu yaratgan odamni qoidalar bilan yashaydi. Biz qoidaga tutmaymiz. Yaratgan odam ham o'ziga qoida qilib o'lish yo'q qilib qo'yganda oxiri. Ha. Bechara. Qolganlar ham o'tdi. O'tdingizmi? Yo'q, o'tdi emas, uni nima deb qiyin ekan. Sal oshib ketyapti, ich qoralik qilmaymiz. Lekin, bitta gap, uni orolcha bor-ku, uni orolcha. Unga o'tib bo'lmasa ekan. Baryerlar qo'yib. Ataylab chanchda dam olaman dedim. Chicha uxlab olaman ana Elboy kelguncha. Daraxt tagida dedim. O'tib bo'lmayapti. Yo, balkim hammasi sinovdir, qarang. Balkim hammasi sinovdir. Balki. Balkim biz o'lmay qo'ygandirmiz Minecraftda. Бессмертный bo'lganmizmi? Voy, o'tib bo'lmas ekan. Voy balakat. Qanday o'tdim bu ya? Biz parkur boshida cho'ta hamma video shu yerda tugatib, keyin oxirida ana shu boshlagan joyimizda hamma qayerda. Axir bolalar juda biz eplolmadik. Man shu o'zidan o'tolmay qolib ketsak, a? O'shada. Anta sal o'zgartirish kiritamizmi? Kiritib bo'libsiz-ku. Ha, kiritganman. Yo'q, qachon borganim yo'q. Hop, Voy balakat. Ana. Ko'rdingizmi? Hamma hamma ayb mana shu Lovely 333 ta. Shunaqa ham qiyin qiladimi? Hech bo'lmasa parkur boshini oson qilsa o'ynab kulib o'tib ketardik. Bularda boshini ataylab oson qilish kerak edi. No, bular Bularda kallasida balkim qayerdan bilasiz? Boshi osondir, u yog'i o'ta bo'lmas darajadir. Men bilyapman, yuragim sezyapti, bro. Bo'lishi mumkin. Yo'q, mana bu yerdan qanday o'tdingiz? Dunyo shahrining yonidan. Hozir, mana shu spawn qo'shib turing. Mana baroq o'tib turing, baroqqa. Mana. Master klass ha. E, Vuh! e, Bravo. e. Ey, o'lmadingizmi? Yo'q. Hozir. Endi burada olibdi bu. Mana shu toza turing. Bo'ldi. Да. Okay. Ana, e, Mana. Ko'rdinglarmi? Bu master yordik. Ye, men boshida nimaga men? Ye. Biz spawn pointni faqat o'zimga qo'yibman-ku. Ana, biz aqllimiz-da. Da, qo'ysangiz keyin kill qilaman. Tepa borib kill Bu qilaman. ana. Ana. Bu aytsam easy narsa. Sal kelajakni ko'ryapti. Man mana hali yo'q. Nega? Nega? Qanday o'tdingiz? Qiyin. Men ham bilmayman. Opa. O'tib ketdim. Qora kunlarni eslatmang deng. Ha, Qora kun. yaxshi ham o'tib ketdik deb. Yaxshi o'tib ketdim emas. O'tib ketdim deng. Voy! Endi o'tuvdim, sakrash bosib yuboribman. Iye. Boribmanmi? Unaqa. Sakrab. To'xta, to'xta. Bo'ldi. Minecraft bunaqa. Voy! Voy! Sal biz bir anaqa o'ynamaylik. Parkour. Hardcore o'yin. Ko'chalarda umrini xazon qilyapmiz biz. O'shada. Ro'zam ocholi yomon qarayman bori bugun. Ana aytadi-ku, nima edi? Ana Vine bor edi-ku. Nima edi? So'kolmay, hamma so'kinishdan boshini esib chiqadi-yu. Oyna, bu zo'r oyna deydi. Bu anaqa deydi. Oxiri olib borib мусор ga tashlagandan keyin. Серьезно? Ha, sakrab o'tib ketyapman boydan beri. Sal o'zi bizning chanklar ochilmaydigan darajada oldinga o'tib kettirsam, yo'q, man tosh orqasida ekan. Chatni qarang necha marta o'tgan. 39 marta o'tib ketdingizmi o'sha? O'shada anaqa buyuk o'lish rekord yangilanyapti. Hozir biz parkurga bitta yangilik kiritmoqchimiz, Game Mode Creative qilib, buni mana shu yerni o'zi biz davlatimiz bilan mana shunday qilib ketmoqchi edik. O'xshamay qoladi. Mana shu dedimi hozir? Qulaychilik qilib qo'ydim. Ko'rdingizmi? Voy balakat. Shunda ham tushib ketdingiz. Yo, o'tuvdim. Yo, ma yo. Yo, mana Bobomurod deydi-ku. Ko'rganmiz o'sha mayni. Ha. Nima, man Game of Survival degan komandani terib yotibman boydan beri. O'lamanmi deb. Yo'q, Mana Sadullo. Mana Yo'q, mana Sayr. Короче, biz bu yerda hozir kreativga o'tib, hamma yoq qaytadan qurib chiqishimiz kerak o'zimizga. To'g'rilab. O'tolmaydigan joylarga baryerlar qo'yib. Keyin cho'tka ketdi. Mana ana endi yaxshi. Yana o'zgartirish kiritdingiz. Bo'ladi. Yana o'zgartirish kiritdingiz. Yerlar mencha ko'p. Yo'q, qanday chiqdingiz? Kreativdami? Ko'ryapsizmi? Sen menga qarang-da. Hozir. Qarang. Aha, nima? Biz halol o'ynayapmiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Bular bo'lsa harom qurishgan. Bular ani biz davlatdan ajratilgan pulni 55% ga qurishganda, davomiga pul yetmay qolgan. Ko'ryapsizmi? Galaba meni. Очень лучше. Urib yubordim sizni. Sezdingizmi? Ha. Nima zo'rdan tug'ilyapsiz boydan beri? Men o'zimga spam point qo'ydim. Men ashka halol yo'l bilan borganman. O'tib bo'lmaydigan joyga. O'sha yerda bitta olma turuvdi, yeb yubormaysizmi? Yo, yo, yegim kelmayapti. Yo'q, Olmasi ro'zasiz, yegim kelmayapti. Ro'zasiz. O'shada. Siz hozir men jalb qildim endi sizni. Nimaki kerakli joyga baryer qo'yib tashlagan. Kerak emas. Eng qizig'i kerak emas joy pastimizda. Ha. Bo'ldi. Demak, mana shu yerdan indamay sakrab Mana bu yerdan uchish kerak edi. Mana bu yerga sakrash kerak edi. Tepamda ham bor ekan. Hop. Demak, man. Demak, man deb sakrash bosdim, bosilmay qoldi. Yo'q, yo'q. Mashga. Qancha o'ldingiz siz? Mashga keldingiz. Qancha o'ldingiz? Mana spam point. Qarang, qancha o'ldingiz? Men 44. Munilik. Siz 52. Qanday o'lyapmiz biz? Bunday o'lishning imkoni yo'q-ku. Hop, demak. Nihoyat endi chiqa olasiz, bro. Siz uchun men juda ham katta harakatlar qilib qo'ydim. Sakrash bosdan bosilmayapti. Shuni ham tuzatib bering. Bu aynan kerakli payt parkur. Yo, balkim shuni qanaqadir konfigni o'rnatar ha mapga. Kerakli payt ishlamaydigan. Mana sakrashni bossangiz, o'sha sakraydigan komandangizga emas, boshqa yoqqa teleport qilib qo'ldan keladi. Bitta parkur bor edi-ku, ana Mega Team o'ynagan ko'rganmisiz? Aynan kerakli joyi sakrasangiz qotib qoladi-da, kompyuter FPS tushib ketib. Ana shuni o'ynaylik. Lekin agar mana shu videoda juda ham ko'p like bo'lsa, mana bu saytning sochidan ham ko'p like bo'lsa, mani ham sochimdan o'shanda o'ynaymiz. Unaqa like hayotda bo'lmaydi. Yo'q, o'shancha sochimiz to'kilib ketyapti-da, qarang. O'shancha like bo'ladi. O, nima qilyapsiz? Undan bir ijod qilay men ham. Mana shu yerdan so'rt solib chiqarib yuborsangiz ham bo'lar ekan-a. Ana qo'shiqlar bor-ku, o'rtog'ingizni qutqarayotganingizda itarib yuboradi orqangizdan. Do'stim, do'stim nima? Ha, o'shada. Mahmud Bashir yosh bolalarni parkurga o'xshab oson bo'lib ketyapti. Ну, kartani egasak tashlab beramiz a qaytib. Endi haqiqiy parkur. Ha, da, da, da. Sakrang. Google'da almashtirib qo'ysin nimasi. Ha, o'shada. Qancha qilamiz endi? O, yo'q, вообще гениальный ekan. O'ttizmi? O'tdim. Da, shu videodan keyin sal bitta проверка qilib yuboraman, cheti bor. O'tdim deb tepasini buzib qo'yibdi. O'tdim deb tepasini buzib qo'yibdi. Ana. Urug'dan tushib ketmadingiz, kreativmi deysiz? Urug'dan tushib ketmadingiz. Siz meni uryapsizmi hali? Yo'q, o'luvdim, qaytib tug'iluvdim, itarib ketdi. Ko'rdingizmi, shu server siz ochdingiz-a? Konfigdan bir-biriga tez yetalmaydigan qilmagansiz. Hamma ayb sizda. Ana. Yoqqa chiqish kerak endi. Endi orqaga qarab ketamizmi, turib? Yo'q, men bildim. Bu yoqqa deb qo'ydi. Men bildim deb qaytsam tayoqchaga bu yoqqa ko'rsatib qo'yibdi. Men bildim. Ya bu parkur oson ekan lekin. What? Qiyinroq yo'qmi? Umuman o'zgartirmadik, qarang. O'sha turish. Iya, men boshiga paydo bo'lib qoldim. Qanaqasiga? Spam point qo'ygan paytingiz bug bo'libdi-da, boshida paydo bo'lib qolibman. Mana endi bo'ldi, ana endi bo'ldi. Bitta gap aytaymi, Sayil? Shu paytgacha spam point yo'q ekan. Yo'q, qarang, o'zimiz qo'yganmiz. Qaysi tomondan keling, qaysi tomonga Bu kartani tashlash, bu kartani tashlash atmang, короче. Obunachilar soch oqarib ketib ketishdi. Yo'q, man. Voy, chiquvdim, tushib ketdim. Men nimaga o'ldirdik? Man sizni o'ldiraman. O'zim o'ldiraman. Rishot karrani bossangiz random o'ldirib yuboradi-yu. Boya R qilib o'zim o'ldim-da. Bu safar siz o'ldingiz. Xo'p. Demak, Menda nima ayib, aytinglar, men uch deb harakat bu sakramayman. bu kartani egasi menimcha ekonomичныйda, qarang. Karta unaqa uzoq emasdir balkim. Qiyin bo'lsa kerak. Baribir oxirini topolmaydi deb o'ylayman. Borguncha sochi oqarib, Bir kreativga o'tib et qarashimizni bilmagan. Mana shunda. Uni ikkita joyni orasida o'tishingiz kerak ekan. Ishqib semiz bo'lmasligi kerak. Bu gapim menga aytish xato-ku, semiz bo'lmasligi kerak. Hazil, bolalar. Judayam ozroqman. Men oriqman men. Mana, man orqaga qaramaysizmi? Sen Yo'q, qarang. bitta ko'ring, mana Ertaga bitta. dars nima? Bitta ko'ring. Nimani? Mana bu ko'ring, hech bo'lmasa. Nimani? O'zi cho'tki qilib qo'ygan. Cho'tki, cho'tki. Xo'p, qanday Kartani chiqdingiz egasi bunda? bori bu. Yuraveraymi nima? Balkim. Bo'laveradi. Mana qanday? O'tdingizmi qanday bunda? Men yetdim, короче, maska bo'ldimi? Yo'g'i? Ha? Qaytadan o'ting bu yoqqa. Ye, Qaytadan o'tish kerak. Elboy o'zini o'ldiramiz. Yo'q, men yo'q, bundan davomiga o'tish uchun nima qilishim kerak men o'zi? Soch oqarib ketdi-yu. Aytyapman-ku, mana bu kartani egasi uxlab turibdi qurgan bu kartani deyman. Yo'q, mana bu yerdan bu yog'iga qanday o'tdi? Tipib bo'ling. Mana shu yerdan o'tib bersangiz bo'ldi, videoda tamomlaymiz u tomonga. Video finishi. Mana shu yerdan o'tib bersangiz 100 ta like yig'adi. Yo'q, spam point qo'yib bering. Hozir. O'tib beraman hozir. Bolalar uchun bitta kadr kerak-ku. 100 marta qilaman-da videoda kelsa. Yaxshi, yana ikkinchi marta. Yo'q, birinchi marta давай deb qaytadan gapirib yuboring. Kesib yuboraman. Birinchi marta, давай, давай. Yana birinchi marta. Bu video kesilmaydi bolalar. Ha. Sal hozir zo'r ish bor. Tushib ketsam o'zingiz keldi deb. Haqiqiy parkur. Aha. Давай, shu yerdan tushib bering. Ye? Dal. Gang. Voy. Yo'q. Nega kelib? Yo'q, hozir tushmadi-da, o'shanga baryer bormikan? Mana ko'rdim. Ko'rdim. O, ana, ana, Ye? yetdik, yetdik. Ishlamayapti-ku. Yetdik. Ha, Ye? ishlayapmiz-ku. To'xta, to'xta, to'xta. Nima o'ynashyaptimi bular? Nima bo'lyapti bular? Bizning sayyor qatnashgan. Bo'lmaydigan kartaga qo'yib, o'zlar, a? Necha marta o'lgan bitta ko'rasizmi? Bitta ko'rasizmi? Ha. Necha marta o'lgan? Yurib, to'rt marta o'lgan sen bo'lamiz. Nima, biz o'yinchoqmizmi biz bularga? O, pastda yurib tursam baxtli o'tadi. Давай, sal ustimdan TNT tashlaymiz. Shu xabar, sal oxiri jahli chiqib bo'y bilan uchib ketdi. Nima sabab ustidan TNT tashlayapsiz? Hak ishlaymiz. Yo'q, O'ldingiz. bu ham lekin yaxshi. Yo, men o'lib tirilyapman bu yerdan beri. Давай, kreativga o'tamiz. Ma. Sayr. To'xtang, TNT bering-da. Ijo. Ijo. Hozir. Shang. Nimaga o'z olmayapsiz sizlar? Sayr bersa anaqada. O'shada. Ha, не то tushunmanglar. O'sha. O'sha nima desanglar, o'shada. Yana o'sha. Sal vaqt keyin. Ha. Bu yoq keyin не то narsaga o'xshamasin. Ma. Qurib olay oxirigacha. Bo'ldi. Buncha. Bo'ldi. Karta. Bola like yutdik. qo'yamiz. Да, чёткий karta ekan. Sal fikringiz, to'xtang, to'xtang. Да, keyin. Fikringiz. Keyin maniki, maniki, maniki. Chiroyli ekan. Bizning yo'llarga o'xshab ketar ekan. Давай, ayting. To'xtab turing. Xullas, o'tirib javob bering. Xullas, akalar, meni bu kartaga izohim, xullas, bu karta yaratgan odamni kechasi bilan qarg'ab chiqaman, birinchidan. Ikkinchidan bo'lsa, bunda o'tish umuman imkonsiz. Masalan, sizlar ham o'tib ko'ringlar. Tashlaymizmi kartani, yo'qmi? Uchinchidan bo'lsa, Tashlaymiz. Ha? Tashlaymizmi kartani? Да, tashlaymiz, tashlaymiz. Tashlaymiz. Ular ham mashka bo'lsin, bir faqat biz qiynalamiz bu dunyoda. Istasangiz remake versiyasini tashlaymiz, o'zimiz to'g'irlangan. Yo, o'zlari to'g'irlab olsin. Ana. Да. Bola, bo'lmasam bugungi video shu joyda tugaydi. Keyin video sog' bo'lasan, bo'ldi, tugadi.